Boshlanishiga 500 kundan kam vaqt qolayotgan Parij Olimpiadasi oldidan o'tkaziladigan litsenzion xalqaro turnirlarga suv sporti turlari vakillarining ham tayyorgarliklari ayni avjida. Chunki ular yaqin orada ko'plab mas'uliyatli sport tadbirlarida ishtirok etib, g'oliblik uchun kurash olib borishadi. Bugungi ko'rsatuvimiz suzish bo'yicha O'zbekiston terma jamoasi tayyorgarligi jarayoni haqida. Undan oldin esa haftaning muhim yangiliklari bilan tanishib olamiz. Futbol bo'yicha O'zbekiston Olimpiya terma jamoasi Marokashdagi xalqaro o'rtoqlik musobaqasida ilk uchrashuvini o'tkazdi. Togolik tengqurlariga qarshi maydonga tushgan hamyurtlarimiz gollarga boy bo'lgan o'yinda 5-3 hisobida g'alaba qozonishdi. O'zbekiston Global Tour musobaqasining 2-chi bosqichida g'oliblar aniqlandi. Toshkentda ot sportining konkur yo'nalishi bo'yicha O'zbekiston Global Tour 2023 musobaqasining 2-chi bosqich bellashuvlari bo'lib o'tdi. Qiziqarli ruhda o'tgan musobaqada respublikamizning ko'plab hududlaridan tashrif buyurgan mohir chavandozlar g'oliblik uchun kurash olib borishdi. Bahslarda terma jamoaning asosiy tarkibiga kirish uchun harakat qilayotgan sportchilar o'z mahoratlarini namoyish etdilar. Mavzuni davom ettiramiz. Ot yurtirish bo'yicha Do'stlik Kubogi g'oliblari aniqlandi. 21-22 mart kunlari Universal Horses Stable majmuasida ot yurtirish bo'yicha Do'stlik Kubogi musobaqasining 3-chi bosqichi bo'lib o'tdi. Musobaqaning dastlabki 2 bosqichi Bishkek va Almaty shaharlarida o'tkazildi. Poytaxtimizda o'tgan yakuniy bosqichda ham yurtlarimiz qatori qo'shni mamlakatdan tashrif buyurgan yosh chavandozlar g'oliblik uchun kurash olib borishdi. O'zbek velosportchilari va murabbiylar Janubiy Koreyaning Seul shahrida bo'lib o'tayotgan o'quv mashg'ulot yig'inlarida qatnashmoqda. Maqsad terma jamoa a'zolarining malakasini oshirish va yaqin kelajakdagi mas'uliyatli musobaqalarga puxta tayyorgarlik ko'rishdir. Eslatib o'tamiz, sportchilarimizdan Kamoliddin Bahriddinov, Abdurahmon Ne'matov, murabbiylari Farux Rajabov qo'l ostida Koreyada 17 aprelga qadar tayyorgarliklarni davom ettirishadi. Ayni kunlarda yengil atletika bo'yicha O'zbekiston terma jamoasining bir qator a'zolari Turkiyaning Belek shahrida o'quv mashg'ulot yig'inini olib borishmoqda. Terma jamoa bosh murabbiyi Go'zal Xubbiyeva boshchiligida o'tayotgan mashg'ulotlarda sportchilarimizdan Sharifa Davronova, Anvar Anvarov, Xushnoza Shavkatova, Saina Hoshimova, Lidiya Patsepkina, Rashidbek Sodiqov ishtirok etishmoqda. Yig'in davomida atletlarimiz umumiy jismoniy tayyorgarlikni kuchaytirish barobarida maxsus texnik harakatlar ustidan ham ishlashmoqda. Rejaga ko'ra mashg'ulotlar 9 aprelga qadar davom etadi. Poytaxtimizdagi Ekopark dam olish maskanida Navro'z umumxalq bayramiga bag'ishlab Laser Run 2023 xalqaro musobaqasi bo'lib o'tdi. Yugurish va lazerli to'pponchadan ochish dasturlarini o'z ichiga olgan musobaqa yuqori saviyada tashkil etildi. Har ikki yo'nalishdagi masofalar sportchilarning yosh toifalariga qarab belgilandi. Musobaqada Toshkent va respublikamizning turli viloyatlaridan tashrif buyurgan 500 nafar sportchi g'oliblik uchun bahs olib bordi. Qayd etish joiz, barcha ishtirokchilarga tadbir yakunida sertifikatlar topshirildi va ularning natijasi Laser Run 2023 xalqaro platformasiga joylashtiriladi. Ma'lumot uchun, bu kabi turnirlarni tashkil etish huquqi Xalqaro zamonaviy beshkurash ittifoqi tomonidan beriladi. Bu yil mamlakatimizga ushbu tasnifdagi musobaqani o'tkazish uchun 3 kvota berilgan bo'lib, ular Toshkent, Samarqand va Andijon shaharlarida tashkil qilinadi. Suv sporti turlari bo'yicha bu yilgi jahon chempionati bahslari 14-30 iyul kunlari Yaponiyaning Fukuoka shahrida o'tkaziladi. Parij Olimpiadasiga litsenziyalar aynan shu musobaqa doirasida ham o'ynaladi. Va Xalqaro suzish federatsiyasi ma'lumotiga ko'ra, 17-22 aprel kunlari Toshkent shahrida o'tkaziladigan O'zbekiston ochiq chempionati bir vaqtning o'zida bo'lajak jahon chempionatiga saralash bosqichi vazifasini ham o'tab beradi. Good night.
Joriy yil biz suv sport turlari bo'yicha jahon chempionatidan shuningdek yozgi Osiyo o'yinlari, qit'a chempionati hamda yopiq inshootlarda tashkil etiladigan Osiyo o'yinlarida ishtirok etamiz. Xabaringiz bor, mashg'ulotlar jahonning mashhur mutaxassisi amerikalik Gennadiy Sokolovs tomonidan ishlab chiqilgan maxsus dastur asosida ham o'tkazilmoqda. O'zaro hamkorligimiz respublika hamda xalqaro maydonlarda o'tadigan musobaqalarda sportchilarimiz tomonidan qayd etilajak natijalarni yanada yuksalishiga xizmat qiladi deb hisoblayman. Ayni paytda terma jamoa a'zolari yuqori kayfiyatda bo'lajak musobaqalarga tayyorgarlik ko'rishyapti. Ularga har tomonlama puxta hozirlik ko'rishlari uchun zarur sharoitlar yaratib berilgan. Olimpiya chempionlari Michael Phelps, Caleb Dressel va boshqa amerikalik sport yulduzlari bilan ishlagan professor Gennadiy Sokolovs bir necha yildan beri O'zbekiston suzish federatsiyasi bilan hamkorlik qilib kelmoqda. Va mart oyida xorijlik mutaxassis yana Toshkentga keldi. Bu safar sinxron suzish va suv polosi bo'yicha terma jamoalar vakillariga seminarlar tashkil qilindi. Shu bilan birga suzish bo'yicha terma jamoamiz a'zolarining natijalarini doimiy ravishda Amerikadan onlayn tarzda kuzatib borayotgan ekspert tashrifi doirasida suzuvchilarimiz bilan bevosita uchrashish imkoniyatini boy bermadi. O'zbekistonga yana kelganimdan juda xursandman. Tashrifim doirasida suv polosi va sinxron suzish bo'yicha terma jamoalar mutaxassislari uchun seminarlar tashkil qilinyapti. Fursatdan foydalanib, muntazam onlayn ravishda kuzatib kelayotgan suzish terma jamoasi a'zolarining natijalarini kelib ko'rib tahlil qildim va kerakli maslahatlar berdim. Har bir sportchi bilan alohida ishlaymiz. Ularning suzish texnikasini mukammallashtirishga hozirda jiddiy e'tibor qaratganmiz. Sportchilar o'zlari ustida muntazam ravishda ishlashlari shart. Yaqin kelajakdagi rejalarni yuqori darajada amalga oshirishlari uchun doimiy izlanishda bo'lishlari kerak. Albatta, bu Gennadiy Sokolovs bizga kelgani juda ham katta bir yutuq bo'ldi. O'zbekiston suzishini oldiga siljishiga yordam berdi. Bizga juda ham katta tajriba o'rgatdi, juda ham katta bilim berdi. Juda ham katta o'zini fikrlarini berdi, maslahatlarini berdi. Bu ish hozirgi kungacha davom etmoqda. Gennadiy Sokolovs bizga juda ham katta yordam berib kelmoqda. Xorijiy davlatlar hamkorligimiz bizga juda katta yutuq bo'ladi. Ularni ishlash tizimini o'rganamiz. Ular bilan sportchilarimiz birlashib, mashg'ulot vaqtlarida sparring partner sifatida juda ham katta mashg'ulot almashishadi bir-biridan. Ulardan o'rganishadi va ular bilan kurashuvchanlik xususiyatlari juda ham yuqori bo'ladi. O'z oldimizga qo'ygan maqsadlarimiz avvalambor Osiyo o'yinlarida medal olish va Olimpiya o'yinlarida oltin medal olish. Oldindagi O'zbekiston ochiq chempionatida sportchilar ikkita yosh guruhiga bo'lingan holda bahslarga kirishadilar va A normativini bajargan ishtirokchilar Fukuoka shahrida bo'lib o'tadigan suv sporti turlari bo'yicha jahon chempionatida qatnashish huquqini qo'lga kiritishadi. Hozirgi kunda O'zbekiston chempionatiga tayyorgarlik ko'ryapmiz. Bu start juda muhim. Jahon chempionatiga litsenziya olinadi va musobaqada tayyorgarlik ko'ryapmiz. Hozir o'quv yig'il mashg'ulotlarida raqobat kuchli bo'ladi. Hamma sportsmen atrofga ko'pdi hozir. Har bitta zbordan zborga kuchliroq sportsmenlar chiqyapti. Klichko Sergey Mikhailovich u dadam bo'ladi. Hozirgi kunda trenerim. O'shan qolda shug'ullanyapman hozir. Meni dadam 1996-yilda Olimpiadaga chiqqan Atlantada suzish bo'yicha u yerda endi o'rin ololmagan, bizga qiyin o'rin olish suzishlarga, lekin yaqinchada ko'rsatganlar ular 12-chi bo'lgan Olimpiadada. Dadam trenerlikka o'tib ketgan, keyin suzib ko'r degan, borganman basseynga, o'shandan keyin suzish o'qib ketgan, dadam bilan shug'ullanib yuraman. Maqsadim dadamni kasbini davom etish, natijalarini undan ham yaxshiroq natija ko'rsatib, Olimpiadani yutish. Oldida litsenziya musobaqalari bor va biza albatta yo'llanmani olishga harakat qilamiz. Yil davomida o'quv yig'il mashg'ulotlar o'tkaziladi. Yaxshi natijalarga erishishimiz uchun albatta foydali bo'ladi. Bu yilga eng katta musobaqa edi. Osiyo o'yinlari. Osiyo o'yinlarida yaxshi natija ko'rsatish kerak. O'zbekiston bayrog'ini ko'tarib, yuqori natijalarimizga erishishimiz kerak.
Shu kunlarda suzish bo'yicha O'zbekiston terma jamoasi a'zolari poytaxtimizdagi Respublika Olimpiya va Paralimpiya sport turlariga tayyorlash markazining suv havzasida bo'lajak musobaqalarga qizg'in tayyorgarlik ko'rishmoqda. Bu galgi yig'inga terma jamoa murabbiylari mamlakatimizning yetakchi sportchilari bilan birga bir qator yosh iqtidor egalarini ham jalb etishgan. Shuni aytib o'tish joizki, terma jamoa asosiy tarkibi uchun nafaqat yurtimizda, balki xorijda ham o'quv mashg'ulot yig'inlari muntazam ravishda tashkil qilinadi. Suzish bo'yicha O'zbekiston terma jamoasi muntazam ravishda xorijdagi xalqaro yig'inlarda qatnashib kelmoqda. Albatta, bu sportchilar uchun juda foydali, chunki masalan, Armanistonning tog'li hududlarida tashkil etiladigan mashg'ulotlar natijalarni yaxshilashga bevosita ta'sir qiladi. Bu yil ham an'analarimizni davom ettirgan holda yana o'quv mashg'ulot yig'inlarini rejalashtirganmiz. Suzish bo'yicha terma jamoamiz a'zolari uchun bu yilgi mavsum musobaqalari O'zbekiston chempionati bahslari bilan boshlanadi. Shundan so'ng vakillarimiz yil davomida o'tadigan qator xalqaro musobaqalarda vatanimiz sharafini himoya qilishadi. Keyingi oy aprel musobaqasida bizda juda ham katta musobaqa bo'ladi, O'zbekiston chempionati. Bu musobaqa men uchun juda katta mas'uliyatli musobaqa. Nafaqat menga, boshqa sportchilarga ham, chunki bu yerda Jahon chempionatiga litsenziya qo'yilgan, mana shu musobaqada kim yaxshi natija ko'rsatsa, shu jahon chempionatiga yo'llanma oladi. Shuning uchun hamma sportchilar o'z ustida ishlashyapti. Hozirga bizda Respublika Olimpiya va Paralimpiya sport turlari tayyorlash markazining suzish havzasida o'quv yig'in mashg'ulotlari bizda tayyorgarlik ko'rsatilyapti. O'zim ham aynan shu markazda o'qiyman, ham treningovka qilaman. Bu men uchun juda ham faxrli. Sportsmen o'zini ustida ishlasang, ishlasa-ki, o'ziga ishonsa-ki, o'shandan-ki u hamma narsani uddalay oladi. Aytish joizki, terma jamoa yetakchilarining malakasini oshirish maqsadida ikki nafar hamyurtimiz, Igor Petrikov va Eldor Usmonovlar Amerika Qo'shma Shtatlariga o'quv mashg'ulot yig'inlariga jo'nab ketishadi. Xorijda ular Caleb Dressel'ning murabbiyi Greg Troya qo'l ostida shug'ullanishadi va mahalliy musobaqalarda qatnashishadi. Amerikada yurtdoshlarimiz Xanjouda o'tkaziladigan Osiyo o'yinlariga qadar bo'lishadi va ushbu mas'uliyatli musobaqaga hamda 2024-yili Parij shahri mezbonlik qiladigan olimpiadaga tayyorgarlik ko'rishadi. Suzish sport turiga 10 yil avval kelganman. O'shanda bu oddiy qiziqish edi. Yillar o'tib ushbu sport turini juda ham yoqtirib qoldim. Hayotim ma'nosiga ega bo'lgan kasbimdan hozirda zavqlanaman. Ustozim Aliyev Sinarish etivadan juda minnatdorman. Amerika Qo'shma Shtatlarining Florida shtatida mashhur murabbiy qo'l ostida mashg'ulotlarimizni davom ettiramiz va bizga bildirilgan katta ishonchni albatta oqlashga harakat qilamiz. Igor bilan birga Amerika Qo'shma Shtatlariga yana bir istiqbolli sportchimiz Eldor Usmonov ham ketyapti. O'tgan yili o'zini yutuqlari bilan muxlislarini xursand qilgan Eldor xorijdagi amaliyot juda qiziqarli va o'ta kerakligini ta'kidlab o'tdi. Asosan butterfly usulida ustaman. 50 metr va 100 metr masofaga tayyorgarlik ko'ryapmiz hozir. Treningovkalar yaxshi davom etyapti. Bir kunda ikki mahal treningovka bo'ladi. Ertalab soat 7 dan 9-8 yarimgacha har xil 1,5 soat, 2 soat davom etadi. Suvda treningovka. Undan keyin zalda treningovka bo'ladi. U ham shunaqa 1 soat, 1,5 soat davom etadi. Treningovkada asosan shu texnikani yaxshilash va birarda skorostnaya treningovka bo'ladi. Uzluksiz o'quv yig'in mashg'ulotlari davom etadi bizda. Faqat Toshkentda emas, xorijda ham bo'ladi zborlar. Albatta, xorijda bo'ladigan o'quv yig'in mashg'ulotlari ham katta tajriba beradi har bir sportchi uchun. Biz uchun o'tgan yil omadli keldi desam bo'ladi. Endi xudo xohlasa bu yil ham oldinda ko'p musobaqalar bor. Jahon chempionati, Osiyo o'yinlari bo'lib o'tadi va shu yil xudo xohlasa keyingi yil bo'lib o'tadigan olimpiadaga litsenziya olishga harakat qilaman. Hozirda
shu yaqin orada Amerikaga ketish rejalashtirilgan o'quv yig'i mashg'ulotlar yig'iniga. Bu sportdan maqsad shu oldinda bo'lib o'tadigan musobaqalarga yaxshi tayyorgarlik ko'rish. Asosan Osiyo o'yinlariga qaratilgan bu sport. Yaqin kelajakdagi maqsadlarim shu bu yil Xudo xohlasa Osiyo o'yinlarida o'rin olish, medal qo'lga kiritish va keyingi yil bo'lib o'tadigan olimpiadaga normativ bajarish. O'zimga bildirilgan ishonchni oqlashga bor kuchim bilan harakat qilaman. Aytish kerakki, sportchilar jamoasi juda ahil. Bu borada so'z ketganda, musobaqada biz raqibmiz, qolgan vaqt esa do'stmiz deya e'tirof etishdi suzuvchilar. Eldor bilan birga ko'p o'quv yig'in mashg'ulotlarini o'tkazdik. Tayyorgarliklar va musobaqalar jarayonida u juda jiddiy, har bir startga katta mas'uliyat bilan yondashadigan sportchi. Boshqa vaqt esa u quvnoq va mehribon do'st. Albatta, AQShga birga ketayotganimizdan juda xursandman. Biz o'z oldimizga katta maqsadlar qo'yganmiz. Nasib etsa, ularga erishmasdan qo'ymaymiz. Jamoadoshim Igor haqida gapirsam, u yaxshi sportchi. U bilan adashmasam, 2017 yildan beri tanishmiz. Shu birga o'quv yig'il mashg'ulotlarda bo'lganmiz, shu musobaqalarda. Shu oldiga maqsad qo'yib, shu maqsadga erishadigan sportchi. Bizda ikki xil programma, asosan u katta distansiyalar tutadi, 200 metr, 400 metr, 50 metr va 100 metr masofada tutamiz asosan. Va Amerikada ham shu masofa bo'yicha musobaqalarga qatnashaman. Shogirdining yutuqlaridan faxrlanadigan ustozdan baxtliroq inson bo'lmasa kerak. Chunki g'alabalarning negizida aynan murabbiyning katta mehri, malakasi va bilimi bordir. Oybek Ismoilov ham Eldorni muvaffaqiyatlaridan boshi osmonda. Orzusi esa Eldor olimpiada litsenziyasiga ega chiqib, Parijda munosib ishtirok etishidir. Eldor o'zi juda ham iqtidorli sportchi, juda ham tirishqoq. O'ylagan maqsadiga yetib oxirigacha yetadigan sportchi. Eldor meni qo'l ostimga 2011-yilda keladi. Hozir shu kunga qadar o'z qo'l ostimda shug'ullanib keladi. Tengdoshlarining ichidan birinchi bo'lib ajralib, ularning orasida yetakchilik sifatlari bilan ajralib chiqqan sportchilardan bittasi. O'zi ham juda ham kam gap. Faqat u bajaruvchi. Har bir musobaqadagi natijasi bizga quvonch olib keladi. Albatta, bu uni tagida juda ko'p mehnat, sabr, o'z ishida ishlash turadi. Hozirgi kunda dunyoda eng yetakchi murabbiylari hamda dunyoda eng yetakchi sportchilar olimpiya jahon chempionlari bilan birgalikda mashg'ulot o'tkazgani, ular bilan birga shug'ullanib, kelgusida Osiyo o'yinlariga va Parijda bo'lib o'tadigan olimpiya o'yinlariga tayyorgarlik jarayonini bajarishga harakat qilmoqchimiz. Hozirgi kunda mana Amerikaga dunyoda eng kuchli trener olimpiya chempionlarini tayyorlagan murabbiy qo'l ostiga ketishyapti. Xudo xohlasa shukrlarda. Hozirgi kunda tayyorgarliklar juda yaxshi. Kayfiyati juda yaxshi. Albatta, bu bildirilayotgan ishonchlarda oqlaymiz deb o'ylaymiz. Demak, oldinda mas'uliyatli va jiddiy startlar turibdi. Har birida terma jamoa a'zolari imkoniyatlarini maksimal ravishda namoyon etishlari shart, chunki ularga sharoitlar va imkoniyatlar yuqori darajada yaratilmoqda. Katta startlarda katta g'alabalarni kutib qolamiz.